musulmon odam zolim bo'lmaydi. Musulmon odam nohaqlik qilmaydi. Hamma joyda adolat bilan ish tutadi. Hamma joyda, hamma o'rinda. Chunki u e'tiqod qilgan, Qur'oni Karim shunga buyurgan. Alloh taolo dedi: "Innahu la yuhibbuz zolimin." Alloh zulm qiluvchilarni yaxshi ko'rmas. Alloh zulm qiluvchi bandalarni yomon ko'radi. Yomon ko'radi. Ala la'natullohi alal zolimin. Ogoh bo'ling. Zolimlarga Allohning la'nati bo'lsin dedi Qur'on. Zolimlarga, zulm qiluvchilarga Allohning la'nati bo'lsin deb e'lon qilindi. Inna a'tadna liz-zolimina naran ahata bihim suradiquha. Alloh taolo dedi: biz zolimlar uchun alangalari ularni qamrab oladigan do'zaxni tayyorlab qo'yganmiz. Zolimlar uchun olovni tayyorlab qo'yganmiz. Uning olovi ularni to'la to'kis qamrab oladi. Olovdan ular chiqa olmaydi. Zolimlarga, zulm qiluvchilarga do'zax olovi va'da qilinyapti.